Başqa planetdən kelgan suyumlik ziyaretçi. Navada yer şarığı sayohat etgansiz, bularni bilishingiz kerak bo'ladi. Bizni yo'g'on quyoshning va kichik oyning yinidan topalaysiz. Yana boshqa bir munch planetlarmi bor. Bizning planet yeşil, ko'k rangli shu. Ko'k ranglari bo'lsa suv, yeşil va qo'ng'il rangli bo'lsa quruqliq. İnsanlarning ko'pinchisi quruqliqdagi cho'ng shaharlarda yashaydi. Bir qismi kichik bozorlarda, az bir qismi yezilarda, noytimi az bir qismi chat yoqalarda yashaydi. Biz xil uylarda o'tiramiz. Farqli ailelerimiz bor. Yer sharida 7 milyarddan ortiq odam yashaydi. Hammamizning badani bor, ammo badanlarimiz bir-birimiznikiga o'xshamaydi. Menga xuddi qo'shkizakdek o'xshaydigan do'stim bor. Do'stim Mustafaning bo'ynida bir tal mingi bor, meni yo'q. Ikkimizning farqimiz shu. Biz qallimizda o'ylaymiz. Shunga o'ylarimizni ko'ra olmaysiz. Ammo ba'zida o'z hislarimizni chiroy ifodamiz orqali ko'rsatib qo'yamiz. Garchi biz buni yaxshi ko'rmasakmi, har kuni ustimizga kiyim kiyamiz. Qiladigan ishimizga qarab farqli kiyimlarni kiyamiz. Kiyinganda yana qayerda yashaydiganligimizga, yashayotgan yerimizning issiq sovuqligiga qaraymiz. Yer sharida har xil klimatlar bor. Ba'zilari yaxshi, ba'zilari ancha yaxshi emas. Qayerda yashashimizdan qat'iy nazar doim bir yerlarga berishimizga to'g'ri keladi. Ba'zi qatnash vositalarimiz bor. Men bir bolalar bir narsa o'rganish uchun maktabga boradi. Shunda qilganda, andin cho'ng bo'lganda nima ish qilishimiz kerakligini bila olamiz. Cho'nglar dunyoning taraqqiy qilishi uchun bak ko'p ishlarni qiladi. Ammo odamlar ishlamaganda yoki maktabdagi vaqtida va yoki og'rib qolganida yoki yerib qolganda xalqinimizda qilamiz. Nima qilishimizdan qat'iy nazar qo'rsqimiz ochganda yemeklik yeymiz. Ba'zilarimizdan jiqroq yeymiz. Hayat yaşashimiz uchun suv va yemeklikka muhtoj bo'lamiz. Suv yomg'irdan keladi. Ya'ni suv kichik iqinlarda iqib, cho'ng daryo bo'ladi. Ondan hammamiz qo'shilib dengiz bo'ladi. Dengiz suvi bal tuzliq bo'lg'achqa ishkili bo'lmaydi. Dengiz bakmi poyonsiz, qarmoqqa hechnim yo'qdek ko'rindi. Ammo uningda bakmi nurg'un suv jonliqlari bor. Baliqlar suv uzalaydi, ammo mang'olmaydi. Ko'pincha hayvonlar mang'olaydi, yoki suv uzalaydi, yoki sakriyalaydi va yoki chopalaydi. Ammo ular ucholmaydi. Ba'zi qushlar suv uzalaydi, mang'olaydi, uchalaydi. Agar mening tanlash fursatim bo'lgan bo'lsa, qush bo'lishni tanlagan bo'lardim. Qushlar naqsh etalaydi, kitlarmi shu? Odamlarmi ham shundaq. İnsanlar xil musiqalarni o'rindayalaydi. Yolg'iz va yoki guruh holatda. Quloq anglamaydiganlar qo'llari va yuzlari orqali paranglashadi. Ko'zi ko'rmaydiganlar barmoqlari orqali o'qiydi. Ko'zimiz ko'rmasimi, ranglarni, shakllarni va ovozlarni tasavvur qila olamiz. Yer sharidagi narsalarni sizish uchun bu yoqlarga ehtiyojingiz bo'ladi. Ba'zi narsalar tabiatning bir parchasi. Yana ba'zi narsalarni insonlar ijod qilgan. Ba'zi narsalar cho'ng, ba'zi narsalar kichik. Ba'zi narsalarni ko'z bilan ko'rgani bo'lmaydi. Masalan, shamolni, to'xni, har xil puroqlarni, to'lqinlarning ovozlarini, mikroblarni, tortish kuchini. Ba'zi mikroblar kasal paydo qila oladi.
buzilib qolgan sutni ichib solsangizmi yoki gelingizga is kirib ketsa-mu og'rib qolasiz. Ba'zi kishilar ehtiyotsizlikdan yiqilib tushib yorlanadi. Oppa! Ba'zida bir-birimizni yorlandırırız. Bir-biriga yordam berish bakmi go'zal axloq. Bu axloq jiqqin ishlarni qila olmaydi. Balalar bo'lsa, xeyli ko'p ishlarni qila oladi. Cho'nglar bak qirib ketganga qadar bak ko'p ishlarni qila oladi. Ammo uninggacha balalarmi cho'ng bo'ladi va cho'nglarga yordam qiladi. Yaşanğanlar özlerining yosh chog'laridagi dunyo haqida so'zlashga bek usta. Balalar bo'lsa, texi yuz bermagan ishlardan hikoya to'qishga amroq. Vaholanki, yer sharida biz texi tigiga yetolmagan nurg'un ishlar va nurg'un narsalar bor. Ammo ta'limimizga hammamiz bu go'zal planetda birlikda yashayapmiz. Navoda yer shariga sayohatga kelsangiz, mening o'yjiramda tursangiz bo'ladi. Qancha ko'zingiz bor? Siz cho'ngmi, kichikmi? Ermak hayvoningiz bormi? Tug'ilgan kuningiz qachon? Bizga ziyoratga kelamsiz? Men va do'stlarim haqqingizda bilishni xohlaymiz. Sizni suyib, alma